Doktor Muzaffar Murodovich va Stop amputatsiya jamoasi Xitoyning Guansi provinsiyasi Nannin shahrida trofik yaralar, qandli diabet va oyoq-qo'llarning kritik ishemiyasi bilan bog'liq masalalarni davolash bo'yicha xalqaro malaka oshirish kurslarida ishtirok etdilar. Dastlab 8-12 iyun kunlari trofik yaralarni davolashning zamonaviy usullariga bag'ishlangan xalqaro ilmiy-amaliy konferensiyada qatnashdilar. Unda turli davlatlardan kelgan mutaxassislar o'z tajribalari va innovatsion yondashuvlari bilan o'rtoqlashdilar. Shundan so'ng jamoa mintaqadagi eng yirik tibbiy markazlardan birida amaliy mashg'ulotlarda ishtirok etdi. Klinikada 70 ta operatsiya zali, 30 ga yaqin angiografik uskuna mavjud bo'lib, kuniga 300-400 tagacha endovaskulyar amaliyot bajariladi. Stajirovka davomida zamonaviy diagnostika va davolash texnologiyalari bilan yaqindan tanishildi hamda xalqaro tajriba almashildi. Bu safar shifokorlarimiz uchun yangi bilimlar, qimmatli tajriba va xalqaro hamkorlikni mustahkamlash imkoniyatini taqdim etdi.